Assalomu alaykum ustoz. Mening tez-tez tomog'im og'rib turadi. Bolamda ham buning psixosomatikasi qanaqa? Rahmat. Tomoq og'rig'i o'zini ifoda eta olmaslik hisoblanadi. Ya'ni o'zining istaklarini ifoda eta olmaslik, maqsadlarini ifoda eta olmaslik, ayta olmaslik, o'zini dil so'zlarini ayta olmaslik, o'ziga to'sib qo'yish, o'zini tan olmaslik bo'ladi. Shuning uchun bu yerda qandaydir chuqur blok bor. Agarda tomoq og'ridimi, ya'ni jismoniy tanaga o'tdimi his-tuyg'u, tan olmaslik, ifoda eta olmaslik og'riqqa o'tdimi, demak bu yerda dastur ildiz rivojlangan. Maslahatim, o'zingizni ifoda etishni o'rganing. Ichki gaplaringizni gapirishni o'rganing. Qayerdadir qog'ozga o'rab gapirish kerak, qayerdadir o'ylab gapirish kerak. Mana shundoq gapirishni o'rganing, ifoda etishni o'rganing. Undan tashqari esa o'zingizni qabul qilmaslik, ya'ni o'zingizni qandaydir xislatlaringiz va fazilatlaringizni qabul qilmaslik bloklarini yechishingizni ham maslahat beraman. Chunki bizni tomog'imiz bizning qandaydir yaxshi sifatlarimiz, fazilatlarimiz va biz buni qabul qilmasak, bu degani tomoq og'riqlariga olib keladi. Ya'ni o'zini ifoda etishga qiyinlashtiradi o'zini ifoda etishni va bu tomoq og'riqlariga olib keladi. Tomoq og'riqlari aynan mana shu dasturlarning natijasi bo'ladi. O'zingizni qabul qiling. O'zingizni yaxshi sifatlaringiz va fazilatlaringizni toping, yozib boring, qabul qiling.